Mana men deb nomlanuvchi show dasturimiz davom etmoqda. Hozir endi navbatdagi ishtirokchimiz Yuldashev Bahodirni taklif etaman. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima tayyorlab kelgansiz? Men Julio Iglesias repertuaridan Abrasame degan qo'shiqni ijro qilmoqchiman. Hozir mana shu do'sti bir kichkinagina naqoratini aytib bera olasizmi? Abrasame En no me digas en nada, solo abrázame. Me basta tu mirada para comprender que tú te irás. Juda ham ajoyib, sizga omad tilaymiz. Omad. Marhamat. Marhamat. Abrázame. En no me digas en nada. Solo abrázame, me basta tu mirada para comprender que tú te irás. Abrázame como si fuera la primera vez, como si me quisieras hoy igual que ayer. Abrázame. Bahodir, Glier nomidagi maktabda haqiqatan siz singari juda ham iste'dodlar ko'p. O'zi umuman O'zbekiston juda ham iste'dodlarga boy. Men o'yladimki, o'zingizni ko'rinishlaringizni va ijroingizni menimcha yana ham qiziqarliroq bir qo'shiq tanlasangiz yaxshi bo'lardi, repertuar. To'g'risi, bu qo'shiqdan sal zerikdim men. Qo'shiq zeriktirdi ozgina. Qo'shiq sizga to'g'ri kelmadi shekilli. Lekin men chiroyli etildi, chiroyli ijro etildi, lekin ijro mahorati o'zini men yo'q demadim sizga. Qisqasi. Yo, sahnada juda ham chiroyli ko'rinasiz. Yo, demaymiz, to'g'ri. Kelgan, lekin tembr bo'yicha bu qo'shiq to'g'ri kelmagan ularning ovoziga. O'sha narsa menga nimadir yoqmadi, menga nimadir endi xafa bo'lmaysiz. Obrazga tushmadilar o'sha. Obrazga tushmadimi? Men sizga yo deyman. Uzr, endi ustozimiz. Afsus, hech qisi yo'q. Hali hammasi oldinda. Rahmat. Salomat bo'ling, rahmat.
bu men uchun juda ham katta maktab bo'ladi o'zim uchun.